Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, chorva ishqibozlari, akalar, biz video syomkalarida xolosa Namangan viloyat Namangan tuman o'sha Tepao'ron ishlarini olib boryapmiz. Akalar, o'zimning xonadonimdan bilan xo'sh hurmatli obunachilar, video syomkamiz 2026-yil 17-aprel yakshanba kuni, xudo xolasa kuningiz xayrli va barakatli bo'lsin. Biz videolarni boshladik. Xudo xolasa endi obunachilar kuniga yaxshi qo'yiladi akalar, qo'ldan kelgancha chiqarishga harakat qilamiz. Hurmatli obunachilar, xudo xolasa video boshidan aytib o'tamiz. Bitta like bosib, kanalimizga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lishni esdan chiqmasin. Xudo xolasa birinchi partiyamizga hurmatli obunachilar, bitta gulbodon, ikkita xudo xolasa Arashan Edilboy, bitta qo'chqor bor hurmatli obunachilar. Qo'zi xudo xolasa. Shunisi qo'chqor. Hurmatli aka-ukalar. Mana bular urg'ochi, gulbodon. Mana bu Arashan Edilboy sog'lig'imiz ham urg'och, xudo xolasa. Qo'zi hammasi bo'ybaslari real aytish kerak, hurmatli obunachilar. 75 pilis kalovrasida, xudo xolasa. Yeb ichishi, sog'ligida umuman problema yo'q. Xudo xolasa. Mana qo'yib qolaman deganlarga xudo xolasa uchalasini tavsiya qilaman, hurmatli aka-ukalar. Mana ko'rish mumkin. Uchalasining qulog'i butun. Xudo xolasa zo'ridan yaxshidan boqaman deganlarga tavsiya qilamiz. Inshaalloh uyaltirmaydigan uchalasi ham. Xo'sh, bular yosh oyliklari 9-10 oylik. Mana hurmatli obunachilar, xudo xolasa hammasi o'ziga yarashgan o'ta sifatlik, yaxshi qo'l sog'liqlar. Mana xudo xolasa. Yuzlari xudo xolasa, oyoqlarida hech qanaqa nimasi yo'q. Mana qoni boshqa hurmatli obunachilar. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana. Xo'sh, hurmatli obunachilar, men videoni juda ko'p maqtov bilan o'ylayman. Bo'ladigan narxi, bular narxida gap. Narxi uchalasi bir joyga bo'lsa 7 million 500 ming so'mdan dastlabkasi Samarqandga ketaveradi. Mana. Bo'ybasdan o'lchab tashlab bering deganlar o'lchavini tashlab beraveramiz. 7 million 500 ming so'mdan dastlabkasi Samarqandga davr aloqa chiqaverasizlar. Aka-ukalar, mana ikkinchi partiyamizga afg'on ona bola zo'ridan boqaman deganlarga bolasi urg'ochi, xudo xolasa. Onasini bo'yi 85 pilis kalovrasida, xudo xolasa. 6 tish dumbalar kelishgan onasini ham. Bolasi ustidan chiqdi. Xudo xolasa. Tozasidan boqaman deganlarga men tavsiya qilamiz. Bolasi toza urg'ochi. Hurmatli obunachilar, bolasi ham bitta hamma ko'rib aka-ukalar. Xudo xolasa. Dumbasi ham osilib ketgan sortdan emas, hurmatli obunachilar. Mana ko'rishingiz mumkin. Xudo xolasa, lekin borib ko'raman deganlarga kelishlarni tavsiya qilaveramiz. Kelib ko'raverasizlar. Xo'sh, hurmatli aka-ukalar, jag'in tarasini ishgan yerti bordi, yollib ketdi. Xudo xolasa ancha qaytdi. Xudo xolasa onasini mana jag'in tagida. Mana yaxshilab ahamiyat ko'rasizlar. Mana hurmatli obunachilar, qo'ydi zo'ridan boqaman deganlarga men tavsiya qilaman. Ona bola, bolasi urg'ochi. Xo'sh, aka-ukalar, buni ko'p cho'zmaymiz. Bolasi xudo xolasa 3 oy 4 oylik ustidan chiqqan. Mana toza oq yuzdan so'ragan xudo xolasa mana. Zo'ridan yetib keldi. Xo'sh, aka-ukalar, bular narxi keladigan bo'lsak, narxi bo'ladigan narxi $1700 ga dastlabki Samarqandga ketaveradi. Kimga ma'qul bo'lsa aloqa chiqaverasizlar. Aka-ukalar, mana ikkinchi partiyamiz o'ta gigant qo'chqor, o'ta polvon, o'ta yirik, xudo xolasa bo'ylari 95 pilis kalovrasi. Xudo xolasa zo'ridan boqaman deganlar mana o'ta gigant, o'ta polvon qo'chqor. Xudo xolasa mana aka-ukalar, ko'rishingiz o'ta chars, o'ta yovvoyi. Oq yuzdan so'raganlarga toza 4 tishga chiqdi, hurmatli obunachilar. Mana ko'rishingiz mumkin. O'ta polvon, xudo xolasa, oyoqlari ham, dumbarazlari ham dakansa. Xudo xolasa. Mana hurmatli obunachilar, ko'rishlaring mumkin. Xudo xolasa zo'ridan boqaman deganlarga tavsiya qilamiz. Xo'sh, hurmatli obunachilar, narxi keladigan bo'lsak, buni bo'ladigan narxi 20 million so'mga dastlabkasi Samarqandga ketaveradi. Mana bo'ladigan narx 20 million so'm. Kimga ma'qul bo'lsa aloqa chiqaverasizlar. Aka-ukalar, mana oxirgi so'nggi partiyamiz xudo xolasa toza hisori, toza kashtan qo'chqor so'raganlarga toza qizil, toza simjun zo'ridan boqaman deganlarga xudo xolasa
Bo'ylari xudo xolasa 80 plus 85 kilo olaverasiz xudo xolasa. Xullas 80 plusga olasiz xudo xolasa, uyaltirmaydi. Chopasi yo'q inshaalloh. Lekin qo'zi hali tish yormagan. Xudo xolasa o'ta polvon. Xudo xolasa zo'ridan boqaman deganlarga, toza simjunidan boqaman deganlarga tavsiya qilaman. Mana. Mana to'shlari xudo xolasa yaxshilab ahamiyat berasiz, hurmatli obunachilar. Mana toza kashtan, toza hisobga chiqarib boqaman deganlarga tavsiya qilamiz. Hurmatli obunachilar. Mana ko'rishingiz mumkin, toza kashtan. Hurmatli obunachilar, buni bo'ladigan narxi u tortishadigan yeri yo'q. 9 million 500 ming so'mga dastlabki Samarqandga ketaveradi. Tish yormagan qo'zi qo'chqor. Zo'ridan boqaman deganlarga toza qizil, toza simjun. Kimga ma'qul bo'lsa aloqa qilib ko'rasizlar. Videolarimiz xato kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.